abu bakr Siddiq roziyallohu anhu muhammad alayhissalomdan keyingi eng afzal kishi bu ummatda. payg'ambar bo'lmasdan oddiy yashagan insonlar ichida yer yuzida yashaganm eng afzal abu bakr abu Bakr jannatga birinchi bo'lib kiradi dedi agar Allohdan boshqani do'st qutish mumkin bo'lganda abu Bakrni men do'st turardim dedi payg'ambarimiz hech qaysi sahobasini abu Bakrchalik qadrlamagan ana shu abu Bakr nima degan ey qanidi musulmon bandani badanidagi bitta tuk bo'lsam deredi Ya'ni odam bo'lish emas bir mo'min bandani haqiqiy mo'min bandani badanidagi bitta tuk bo'lsam qanidi deyapti yoki ya bo'lmasam qaniydi bir ko'kat bo'lib qolsam yerdagi hayvonlar yeb ketadigan o'ylab ko'ringlar e, bu ummatning siddiqi bo'lgan kishi siddiq laqabini olgan kishi qo'rqqani shunchalikki ko'kat bo'lganda hisob kitob qilinmasi dimeydi